Hurmatli ota-onalar, azizlar, sizlarga bolajonlar uchun eng yaxshi planshetlarimizni tavsiya qilamiz. Ishlashi, sifati zo'r. O'zimiz, shaxsan o'zim 4-5 yildan beri sotaman bu aqlli planshetlarni. Ishlashi, sifati zo'r. O'zimiz yaqinlarga, tanish bilishlarga ham eng yaxshilarini qilib berganmiz. Mana bunisini ko'ringlar, ishlashi, sifati zo'ri, ishlatib maza qiladi. Bu ko'k ranglisi, blue, havo rangi bo'ladi. O'g'il bola, qiz bolaga ham ketadigan цвет i. Ishlashi, sifati zo'r. 6 ga 128 talik bo'ladi. Ichidan o'yinchoqlari ham chiqadi. 550 ming so'm deyapmiz. 500 mingdan qilib beramiz yoki доставка si ichida 550 da O'zbekiston bo'ylab. Bu ham xuddi shunaqa, ishlash sifati zo'r, Super Mario. O'g'il bola, qiz bola ranglari bor, ingliz tili, arab alifbosi, shunga o'xshagan juda ko'p narsalarni o'rgatadi. Aqlli planshet, mana yozish, chizish ranglarida 550 ming so'm, 500 ming so'mdan qilib beramiz. Yo'l kirosini o'zinglar to'lab olasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка bor. Bularga sim karta tushmaydi, Wi-Fi ulab ishlatsanglar ham bo'laveradi. Bu sim karta tushadigan 650 ming so'm, 600 ming qilib beramiz. Eng aqlli, yaxshi planshetlarimiz tavsiya qilamiz.